Sportchi bo'lajak rafiqasi haqidagi aniq zarbalar videosi uchun 24,7 million so'm jarimaga tortildi. Toshkent shahridagi Mirobod tumani sudi 19 yoshli Solihjon Ibrahimovni zo'ravonlikni targ'ib qiluvchi video joylashtirgani uchun 24,7 million so'm jarimaga tortdi. Mashg'ulotdan olingan videoga bo'lajak rafiqam faqat aniq zarbalar olishi uchun mashq qilyapman degan yozuvni qo'shgan. Sud ushbu video joylashtirilgan iPhone 15 Pro Max telefonini ham davlat foydasiga musodara qilishga qaror qildi. Mazkur ishga Nemalchi.uz loyihasi rahbari Irina Matviyenkoning murojaati sabab bo'ldi. Sud Solihjon Ibrahimovni ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 189 prim 1-moddasi, ya'ni zo'ravonlik va zulmni targ'ib qiluvchi mahsulotlari tarqatish bo'yicha aybdor deb topdi. Sud qaroridan so'ng Irina Matviyenko ijtimoiy tarmoqlarda o'ziga nisbatan ommaviy tahqirlash va bosim boshlanganini ma'lum qildi. Keyinchalik O'zbekiston sport kurashlari assotsiatsiyasi rasmiy bayonot bilan chiqib, Solihjon Ibrahimov milliy terma jamoa a'zosi emasligi, assotsiatsiya tarkibiga kirmasligi va uning nomidan musobaqalarda ishtirok etmasligini bildirdi. Shuningdek, tashkilot OAV va ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari ma'lumotlarni e'lon qilishdan avval tekshirishga hamda sportchining shaxsiy harakatlarini assotsiatsiya faoliyati bilan bog'lamaslikka chaqirdi.